Ipak yo'li durdonasi 13-chi Toshkent xalqaro kinofestivali doirasida respublikamizning turli nuqtalarida xorijdan kelgan kino ijodkorlar ishtirokida kino kunlarini tashkil etish belgilangan. Shunga muvofiq Buxoroda ham kino kunlari tadbirlariga start berildi. Va ayni damda biz ko'rib turganingizdek, joriy yilda yangitdan qurib, foydalanishga topshirilgan zamonaviy ko'rinishdagi Dior Cinemax kinoteatrda turibmiz. Hozir esa qizg'in jarayonlar. Ayni damda Italiya davlatidan tashrif buyurgan delegatsiya a'zolari, kino ijodkorlarini biz hammamiz intizorlik bilan kutyapmiz. Maxsus tayyorgarliklar ham ko'rilgan. Mana bu qizil yo'lakdan mehmonlar o'tishadi va ichkarida bir-biridan qiziqarli uchrashuvlar hamda oldinda kino namoyishlarini kuzatishimiz mumkin. Mehmonlarga o'zbek kinosining ko'zga ko'ringan vakillari Ubaydulla Omon, Boyir Xolmirzayev, Shohida Uzoqova va Rasulxon Qodirxonovlar hamrohlik qilishdi. Ular dastavval Buxoro shahrida yangidan qad rostlagan zamonaviy kinoteatr faoliyati bilan tanishishdi. Hozirgi paytda 14 ta davlatdan tashrif buyurishdi: Italiya, Ispaniya, Germaniya, Belarusiya, Rossiya va Turkiya, juda ko'p, Eron ham bor. Xullas demoqchimanki, bu do'stlarni, o'sha do'stlik rishtalarini bog'lovchi bir anjuman deb hisoblayman va o'ylaymanki, fikr bir-birimiz bilan o'sha fikrlarimizni almashamiz. Buxorodagi jarayonlar ham juda ham faol boshlanib ketdi. Mana eski shaharlarni ko'rib, mehmonlarimiz Italiyadan kelgan, Polshadan, Turkiyadan kelgan mehmonlarimiz juda ham bir hayratlarda qolishdi va bu taassurotlarni ular hali uzoq vaqtgacha esidan chiqarishmaydi. Buxoroni ko'rib yanada hayratlandim. Shu kuni xalqaro kinofestival ishtirokchilarining buxorolik yosh kino ixlosmandlar bilan uchrashuvlari ham tashkil etildi. Unda so'zga chiqqanlar respublikamizning barcha hududlarida, jumladan Buxoroda ham yangi kinoteatrlarning tashkil etilayotgani va bu orqali sohaga qaratilgan e'tibor yuksak ekanligini ta'kidlashdi. Qolaversa, italiyalik kinoijodkorlar Buxoroga ilk tashrifining cheksiz taassurotlari bilan o'rtoqlashishdi. Endilikda hatto ular Buxoro, Samarqand haqida filmlar suratga olishni rejalashtirganliklarini bildirishdi. Я надеюсь, что и в будущем будет такая возможность презентовать вашей прекрасной публике итальянское кино. Итальянское кино славилось во всем мире еще с самого с первых лет существования кино. И самые такие крупные имена послевоенного времени, это, конечно, имена, связанные с неореализмом. Росселлини, Висконти, Феллини и так далее, и так далее. Мы сейчас появились новые имена, новая волна итальянских режиссеров, которые завоевывают медали на разных кинофестивалях международного уровня. И еще вот я очень надеюсь, что будет возможность копродукции между Узбекистаном и Италией. Это тоже очень надежная история. Shu kuni Italiya kinosi namoyishi ham o'tkazildi. 13-chi xalqaro kinofestival doirasida Buxoroning 4 ta obyektida ushbu uchrashuvlar, kino taqdimotlar bo'lib o'tilishi rejalashtirilgan. Joriy yilning 2 oktyabrgacha bo'lib o'tadigan ushbu taqdimotlarda, kino kunlarida Misr Arab Respublikasi, Italiya, Turkiya, Rossiya, Isroil davlatlaridan kelgan kino ijodkorlar ishtirok etishadi. Madrahim Turdiyev, Saida Ergashova, Abdulla Rajabov. Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.